Kango qani, Kango, dadangga qani Kango, tep penalti senlarga. Opa, boshdan to'xta. Yana bitta tepasanmi? Bular bir yashasinchi qani, вратарь, sizga sabr jigarim. Давай. Tep mana ikkinchi variant senga. Maza qilchi qani mana shu jahon chempionatida kongoliklar. Ana shans, ikkinchi shansni ham chichiting do'ppida. To'xta. Yana tepasan. Yana tepasan. Penal. Tep yana bittang. Boshqang kelib tep. Xohlasang bir 4-5 dan kelib bitta to'pni tep. Можно senga. Uchinchisi. Yana to'xta, yana tepasanmi? Ya to'xta. Haqqoniy bo'lsin. Tep uka penal. Qo'rqdingmi? Sol. Men senga vechna shans beraman uka. Vechna men shans, meni eslab qol, tep yana. Meni eslab qol. Bo'ldi, yetadi bugunga. Maza qildingmi uka? Bo'ldi. Qaytib yanimga kelma. O'zbeklar bosinglar ana endi o'yinni. Aytgancha to'xtab turyapti. Men qanot referini yana borib kelayapti, o'no. Oy sen g'ilay, maki. Maki. O'ynaylar, o'ynaylar. Sen nima unaqa g'ilaysan, ey? Sen nima bizni birinchi golimizni sen afsa ko'tarma o'zingdan o'zing. O'zingdan o'zing ko'tarma bayrog'ingni. O'zbekda hech qachon ofsayd bo'lmaydi. Seni tug'ilishing ofsayd bo'lgan, bo'ptimi? O'ynanglar o'zbeklar. Ko'ttingdan yanaman agar yana bir marta mana shu bayrog'ingni biz tomonga ko'taradigan bo'lsang. Ketdi. Gol. 1-1-0. Xo'p. Ketdi. Давай. Давай, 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 давай.